tajribadan kelib aytishimiz mumkin, har bir masalani yechimi bor. Har kim bo'lishi mumkin degan bir qoida bor. Ya'niki, hozirgi holatingizga qarab aytmaslik kerak, kelajakda kimni ko'rgan bo'lsangiz, o'sha darajaga chiqishingiz mumkin. Uning uchun ana bu nimasidan bo'ladi? Shunchaki bizning qarashlarimizni, fikrlash tarzimizni o'zgartirsak yetadi. O'zgartirish ham juda qiyin narsa emas o'zi. Xohish bo'lsa bo'ldi. Xohish bo'lsa bo'ldi. O'sha xohishga qarab ichingizdagi nimasidan bo'ladi? Fikrlar o'zgaradi. Buni birinchi o'zi odamning 4 doiradagi fikr qayerdan kelib tushishini bir sizlarga tushuntirib o'tayin. Nima uchun odam bunaqa fikrlaydi degan. Mana bu haqiqiy voqelik deylik. Biz haqiqiy voqelikni men kirilcha yozaman, sizlar endi lotincha bo'lsa tushunib olasizlaringiz kerak, voqelik. Pasini olaylik misol uchun. Biz hayotiy tajriba orqali tajriba bilan voqelik bilan qanaqadir aloqa qilamiz. Bu nima degan? Mana hozir voqelikni ko'rishimiz, bilishimiz uchun eshityapmiz, hid bilyapmiz, issiq sovuq sezyap tanamiz, ko'zimiz ko'rayapti. Mana 5 ta sezgi organlar orqali voqelikni qabul qilib turamiz. Simmerman degan olimning fikriga qaraganda, bir vaqtda biz 11 million tasavvur qiling, 11 million bit sekund informatsiyani qabul qilar ekanmiz. O'ng podsaznaniya olganda aql emas. Aqlimiz bilan sezib turganimiz esa bor yo'g'i 40 bit sekund degan tushunasizmi? O'ngda ravishda his qilib turganimiz, mana eshitib turganimiz, hozir kontrol qilib turganimiz, mana ko'rib turgan narsamizni bo'ladigan bo'lsak, 1 sekundda 40 bit ma'lumot olar ekanmiz xolos. Shuni sezib turamiz. Qolgan qanchasi nima bo'lyapti? 10 million 999 960 bit sekund informatsiya. Biz uni anglamaymiz. Kelyapti, miyaga kirib joylashyapti. Bu degani, tasavvur qiling. Misol uchun savdoni oshirish bo'yicha biz imkoniyat yo'q deb turamiz-ku. Biz bittagina narsaga qarab turibmiz, o'sha 40 bitga qarab imkoniyat yo'q deyapmiz. Mana buncha joyni ko'rsak, imkoniyat juda ham ko'pligini ko'rasiz. Qachon mana bu joyni ko'rsangiz, tushunasizmi? Imkoniyat juda ko'p, haqiqatan ko'p. Biz bilgan narsa mana bu 40 bit xolos. Shunga qarab iloji yo'q, yo bo'lmaydi, yo qilib bo'lmaydi degan gap gapirgan bo'lamiz. Tushunasizmi? Buni o'qigan joyimda o'sha fil va ko'rlar misolidagi hikoyada tushuntirishganda, Alisher Navoiy bobomizdan tushuntirgan ekan. Ko'pchilik eshitganmiz kerak, bir to'da ko'rlar deydi, Hindistonga safar qilibdi. Safarga borgandan keyin filni ko'rishibdi. Filni ta'rif etgan, filni ko'raylik debdi. Filni oldiga borgandan keyin hammasi borib paypaslab endi ko'rgan. Bittasi oyog'ini ushlaganda, bittasi quloqini ushlagan, birov har tomonidan bittasi dumini ushlagan, bittasi o'zini silab ko'rganda, keyin qaytib kelishgan endi u yoqqa. Deylik, O'zbekistonga, Samarqandga, Buxoroga qaytib kelishgan. O'zlari odamni so'rashsa, filni ko'rdilaringmi? Ko'rdik. Qanaqa ekan desa, bittasi bu fil ustun ekan degan. Oyog'ini ushlagan odam qatti ustun ekan degan. Bittasi aytgan, bu fil yelpig'ich ekan degan, quloqini ushlagan odam. Yelpig'ichda narsa ekan. Bittasi o'zining gavdasini tanasi ushlagan odam, ko'r, bu tog'dek katta narsa ekan fil degan. Boshini ushlagan bir katta choynikka o'xshar ekan degan. Xartumni ushlagan odam qalin bir ilonga o'xshar ekan degan. Endi bu yerda kimni gapi to'g'ri degan savolni qo'yib bo'lmaydi. Chunki savol noo'rin. Hammasi gap bir tarafdan to'g'ri. Ya'ni ustun ham u yelpig'ich ham, tog'dek narsa ham hammasi bor. Xuddi shunday bu ko'rlar haqida bo'lgan bilan bekor Alisher Navoiy bobomiz keltirmagan. Ular endi bunaqa olimga o'xshab tekshirmagan bo'lsa ham, lekin gap shunaqalik bilishganda, mana. Biz ham hozir ko'pni ko'rlardan farqimiz yo'q. Haqiqiy hayot bu to'g'risida mana shunaqa bitta joyni bilib olamizda. Men bilganim shu, haqiqatan olam shundan iborat, hayot shundan iborat. Ishda shu, buni yoki buni qilish iloji yo'q, yoki buni iloji bor deyotgan paytimizda bor yo'g'i mana shu filning bitta joyi ushlab turgan bo'lamiz.